Assalomu alaykum. Bugun sizlarga homiladorlarimizga yoz mavsumida salqin ichimlik sifatida immunitetni ko'taradigan ichimlik tayyorlashni o'rgataman. Bu uchun bizga kerak bo'ladi, imbir kerak bo'ladi. Namatak poрошок ko'k holatida oldik. Xohlang imbir mevasini olishingiz mumkin, ildizini. Xohlang namatak mevasini olishingiz mumkin va romashka gullari. Undan tashqari limon va asal kerak bo'ladi. 1 litr qaynoq suv kerak bo'ladi. Bu ichimligimiz uchun 1 litr suvimizga 1 osh qoshiqdan yuqorida aytib o'tgan mahsulotlarimizni solamiz. Biz bu yerda tayyorlab olganmiz. Shuning uchun o'lchamasdan sug'oramiz. 1 osh qoshiqdan sug'oramiz. Agar poрошок shaklida sotib olsanglar, 2 ta poрошок solinishi kerak. Undan keyin limon, asal tabga qarab solish mumkin va albatta allergiya bo'lmagan holatlarda tavsiya etiladi bu. Allergiyasi bo'lgan homiladorlarimizga buni tavsiya etmaymiz. Butun oilaga mos keladi. Ayollarmi, homilador emasmi, qizlar, uyda qariyalar, qaynona, qaynota hamma oila a'zosiga mos keladigan va yosh bolalarga ham to'g'ri keladigan immunitetni ko'taradigan ichimlik bo'lib hisoblanadi. Ichimligimizni xohlasangiz issiq holatda issiq ichimlik sifatida ichsa bo'ladi, choy o'rnida, xohlasa sovuq holatda yaxna ichimlik sifatida ichsa bo'ladi. Va mana oxirida asal solamiz. Tabga qarab asal solishingiz mumkin. Kimdir shirinroq xohlasa shirinroq, bo'lmasa kamroq solasiz agar shirinlik xohlamasangiz. Asalimizni solgandan keyin qopqog'ini yopib 15 minutga damlab qo'yamiz. Iloji bo'lsa, setichniga filtrli bo'lgan choynaklarda damlasanglar, romashka gullarimizni gullaridan paketikda emas, xohlasanglar paketikdan ishlasanglar ham bo'ladi. Bu ichimligimiz 15 minut damlangandan keyin bemalol issiq holatida ichsak bo'ladi. Kimni immuniteti past, uyda qariyalar bo'lgan tanishinglarga bu ichimlik tayyorlanishini yuborib qo'ysanglar, savobga sherik bo'lasizlar. На востоке что-то не